Hamma qatori emas, o'zgacha kreativ fikrlaydigan ota-onalar diqqatiga! Bog'chada bolalaringizni tug'ilgan kunini o'zgacha esda qolarli bo'lishini istaysiz-u, lekin tor shirinliklar va issiq havoda bolalarni kasal qilishidan qo'rqyapsizmi? Albatta, sizga kerakli mahsulot bizda bor. Bu ajoyib 3D raskraskalarimiz sizga va farzandlaringizga albatta juda yoqadi. Bu 3D raskraskalar bilan nafaqat bolalarni xursand qilasiz, balki ularga eng foydali, qiziqarli mashg'ulot bilan band qilasiz. Foydasiga kelsak, bolalarni qo'l motorikasini rivojlantiradi, kreativ fikrlashini oshiradi, bo'sh vaqtini unumli o'tkazadi, yaratuvchanlik qobiliyatini oshiradi. Bolajoningizni bog'chasidagi do'stlari uchun shunday ajoyib to'plamlarimizga bolajoningizni ismini ham yozib beramiz. To'plamlarimiz juda ajoyib chegirmali narxda.